Bir xil joylari трещина bo'lganda Yo'q, uni hammasini ham yeyman. Tushundim. Endi men o'shanisini kutdim-da, 2 yil kutdim. 2 yil ham 3 yil. Zo'r bo'pti. Ha, o'shanga yoriladigani yorilib bo'ldi-da. Inshaalloh. Fasadda o'zini qilaman. Bo'ldi, aka. Bu жемчуг deydi, eng yaxshisi shumi? Eng zo'ri shu hozir. Kechqurun ham zo'r to'g'lanadi. Bo'ldi. Nechi? 94 Obid ismi. Obid. Toshkentliksan? Ha, Toshkentlik. Bo'ladigan nechi? Shunaqa Ana bularga shu odam. aytyapman, ani Taniydimi? qarindoshlik joyimiz bor o'sha 26-33 mi? Undan arzon desangiz, sal bundoqrog'idan qiling. Undorog'i ham bor lekin. Ha, o'ndan qilasan, bitta обед qilib beriladi. Ha, bo'ldi. Nechta bola ishlaydi? To'rtta bola ishlaydi. 10 kunda bitirdi. Bu yerda hozir anaqada o'ndan bo'lganda anaqa ham sizlardan-da, mana стройматериалы. Hammasi bizada. Faqat обед qilib berasiz. Bir chaqirib ko'rsatarman, oldin ko'rib olib keyin. Mayli, mayli. Mana mana bitta mana Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bozor u yoq tarafida. Nomerlarni olsangiz bemalol qaytib. Bo'ldi. Bo'pti, sog' bo'ling. Mayli, okajon. Gaplashamiz, Xo'p. men hozir yozib Xo'p, qo'yaman-da. xo'p, mayli, xo'p.